Meni ismim Mustaddinjon, yoshim 21 da. Ichimda, ya'ni yuragimdan Buyuk Britaniyani xohlardim va shu orzumga erishdim. Kirolmaysan, qo'lingdan kelmaydi, o'qimaysan san, odam bo'lmaysan degan gaplar bo'ladi. Rahmat yoki sizni yaxshi ko'raman, dada, deb hech ham aytolmaganman. Nechadir yoshli bola Google'ga ishga kirdi, Apple'ga ishga kirdi. Men nima qildim? Men Londonda qolib idish-tovoq yuvuvchi yoki taksist yoki shunga o'xshagan boshqa доставщик, ya'ni yetkazib beruvchi bo'lmoqchi emasman. Bakalavr va magistri bor taksist yoki kuryer bo'lmas kerak. Oilangdagilar erisha olmagan yutuqqa sen ham erisha olmaysan degani emas. Siz marraga yetib kelganingizda, eng qizig'i, yangi start boshlanadi. Meni ismim Mustaddinjon, yoshim 21 da. Toshkent davlat yuridik universitetida bakalavr bosqichini yakunladim va hozirgi kunda Buyuk Britaniyaning London shahrida joylashgan Northumbria universitetining magistratura bosqichiga qabuldan, ya'ni unconditional offer letter oldim. Va bu protsess juda ham qiziq bo'ldi va bu jarayonda juda ham ko'plab ajoyib voqealar vujudga keldi. Aynan bakalavr diplomini sal kechikishi, magistraturaga ulgurmay qolaman degan ma'lum bir tashvishlar, albatta qishki qabullar ham bor edi, lekin o'z vaqtida amalga oshirilgan narsa baribir boshqacha, qiziqroq bo'ladi. O'zimni kelib chiqishim Andijon viloyati Marhamat tumanida tug'ilganman. Ota onam ham Marhamat tumanida yashaydi, ana shu yerda tug'ilishgan hammasi. Universitet Northumbria deb nomlanadi. Buyuk Britaniyadagi top universitetlardan biri hisoblanadi va dunyoda ham o'zini yetakchi o'rniga ega, ya'ni shu top 500 talikka kirishi va o'zim orzu qilgan international business law va international business va management sohalariga juda ham qattiq qiziqqanman va aynan shu yo'nalishlar bo'yicha ma'lum bir universitetlarga topshirdik. Yani ular Greenwich, Northumbria, Kanadadan universitetlarga topshirdik, Germaniyadan va o'zimni ichimda, ya'ni yuragimdan Buyuk Britaniyani xohlardim va shu orzumga erishdim. Va shu orzu yo'lida Northumbria universitetiga o'qishga kirishda UKN Consultingni tanlash bu menga asosiy prioritetni bildirdi. Ya'ni bu protsessda juda ham ko'plab konsaltinglarni ko'rdim. Ularda ichida ustozlarimdan so'radim, qaysi biri yaxshi, qaysi biridan borsam bo'ladi. Aynan shu UKga, USAga yoki Kanadaga ketgan odamlardan surishtirdim. Va shularni ichidan UKN Consultingni maslahat berishdi va menga qo'rqmasdan tanlovni amalga oshirdim va shu akalarimiz bilan, ayniqsa Baxtiyor akaga alohida rahmat aytaman. Shu akam bilan birgalikda bu protsessni amalga oshirdik va o'ylaymanki, oldimizga qo'yilgan maqsadni birgalikda amalga oshirdik. Buyuk Britaniya yoshligimdan orzu bo'lgan. Chunki u yerda hayot quality deydi, ya'ni darajasi yuqori bo'lganligi, ta'lim sifati boshqa levelda bo'lganligi, aynan shu top reytingli universitetlar ko'p bo'lgani Buyuk Britaniyada и u yerda muhiti o'zgacha bo'lganligi meni o'ziga tortaverardi. Bakalavrda ham topshirish imkonim bo'lgan. Lekin bakalavrda yoshim kichkinalik qilgan va uydagilarim qarshilik qilgan, ya'ni oilaviy sharoitlar ham to'g'ri kelmagan. Va magistr ancha yaxshi deb qabul qilganmiz o'zimizga va universitet O'zbekistondagi eng yaxshi universitetlardan biridan o'qishni tugatgandan keyin dunyodagi eng yaxshi mamlakatga va shu dunyodagi eng yaxshi universitetlardan biriga topshirishga qaror qildim. Va aynan shu protsess davomida ajoyib bir qiziq voqea bo'ldi. Universitetdan unconditional offer letter olgan paytimda bir hind telefon qildi menga. Ajoyib Bibl deydi. Shunaqa ajoyib aksentlari bilan telefon qildida. Menga yotoqxona bron qilib qo'ygani, yotoqxona uchun men 300 funt miqdorida unga to'lov qilishim, ya'ni depozit topshirishim va u borsam meni kutib olishi haqida ma'lumot berdi. U man qayerdan nomerimni oldi, nima qildi? To'g'ri, ma'lum bir joylarda qidirdim. Aynan shularda scam bo'ldim deb o'ylayman. Shu telefon qildida 300 funt so'radi. Menda yaxshi ham 300 funt yo'q edi shu paytda. Bo'lmasa to'lab qo'yishim mumkin edi. Aynan yo'qligi sababli keyin dedimda, keyin o'zim miyamga tegib qoldi. Yo'q odamga, ko'rmagan odamimga, bormagan joyimda, ko'rmagan makonimga pul to'lasam sal g'alati bo'ladi dedimda. Bu fikrimdan qaytdim. Lekin hali ham telefon qilyapti. Agar hozir telefonimni oladigan bo'lsam, hozir ham gaplashib qo'yishimiz mumkin odam bilan. UKN Consulting bilan topshirayotgan paytimizda Kanadaga ham topshirdik. Ichimda, ichki sezgilarimda Germaniyaga ham qisman muhabbat bo'lgan. Lekin nimaga aynan Britaniyaga katta urg'u berganmiz? Birinchidan, oilada yoshligimdan Buyuk Britaniya orzuyimiz bo'lgan. Onam bilan birgalikda. Shu Buyuk Britaniyada, Londonda o'qisang deb onam menga orzularini aytib berardi. Har bir ona bolasi bilan maslahatlashadiyu, o'z orzularini share qiladiyu. Shu paytda shu Buyuk Britaniyada o'qisang, Londonda yursang deb onam menga shu o'zi orzularini aytardi va bu narsa meni ham ichimda, ya'ni meni ham yuragimda Buyuk Britaniyaga bo'lgan muhabbatni yana ham oshirdi. Aynan ta'lim sifati ham meni o'ziga tortdi, ya'ni hard skilllarda, ilmda kuchli bo'lgan istalgan kadr istalgan bozorda, dunyoni istalgan qismida o'z o'rnini topa olishi va bu yaxshi sifatdagi ta'limni Buyuk Britaniyada ola olishimga ishonchim komil bo'ldi va shuning uchun Buyuk Britaniya tanlovida to'xtadik va Xudoga shukur, o'z orzularimizga bosqichma bosqich erishyapmiz. Inson o'z hayotida har bir bosqichda, ya'ni shu bog'chaga kirishi bo'ladimi, maktab bo'ladimi, universitet bo'ladimi, u universitet bakalavr, magistr, doktorant, farqi yo'q, har bir bosqichda ma'lum bir yutuqlarga erishishida faqatgina o'zini hard work, ya'ni o'zini to'xtamasligi, o'zini tinimsiz mehnat qilishi sabab bo'ladi. Unga hech kim kelib yordam bermaydi. Yordam berishi mumkin va ma'lum bir turtkilarni amalga oshirish mumkin. Misol uchun, men shu eng katta turtkini ota onamdan olganman. Ota onam menga eng katta investor, meni ta'lim olishim uchun eng katta mablag'ni ular ajratadi, eng katta motivatsiyani ular beradi. Onamga qarab, onam menga motivatsiya berganida har kuni uyg'onganimda nima qilishim kerakligini bilib turaman. Dadam, ochig'ini aytaman, dadam Rossiyada ishlaydi. Meni asosiy oldimdagi prioritetim dadam Rossiyada ishlamasligi va oilamizga qaytib kelib, ya'ni o'zi oilamizda uzoqda emas, har 3 oyda kelib turadi, lekin baribir men yoshligimda dadam bilan kam vaqt o'tkazganman. Ukalarim dadam bilan ko'proq vaqt o'tkazishini xohlayman. Ukalarimni bolaligi dadam bilan ko'proq birga bo'lishini xohlayman. Shuning uchun tinimsiz harakatdaman. Yaxshi o'qish, yaxshi harakat, yaxshi mehnat va shuni orqasidan kelgan meva bilan oilami asosiy ta'minotchisiga aylanish va oilada asosiy suyanchiqlardan biriga aylanish va ukalarimga, ota onamga eng birinchi o'rinda yaxshi hayotni tatbiq qilish. Bu borada nimaki talab qilinsa, har qanday ishga odam tayyor. Bu menimcha, har bir erkakni ichidagi orzularidan, ichidagi uni har kuni ertalab bolishdan boshini ko'tarishga asosiy sababchilardan biri hisoblanadi. Va bu borada kim o'ylabdi, kim o'ylabdi marhamatdan kelib, ya'ni Andijondan kelib, Toshkentda, ya'ni O'zbekiston poytaxtida top universitetlarni birida o'qishi, unda yaxshi yetakchi odamlardan biri bo'lishi va bundan so'ng dunyodagi eng rivojlangan mamlakatga borishi. Endi Xudo xohlasa, u yerda ham o'z o'rnimizni topamiz degan umiddamiz va shu yo'lda hech qachon to'xtamaslikni men maslahat beraman. Bu yo'lda ko'pchilik ishonmaydi. Bu xoh institutga kirish bo'lsin, xoh kasbda bo'lsin, xoh biznesda bo'lsin, hech kim boshida ishonmaydi. Boshida hamma ustidan kuladi odam. Qo'ysangchi, bunga topshirib nima qilasan? Misol uchun, shu yuridikka topshirayotgan paytimda ham, qo'ysangchi, nima qilasan, pastroq joyga topshir, kirolmaysan, qo'lingdan kelmaydi, o'qimaysan, san odam bo'lmaysan degan gaplar bo'ladi. Shu gaplardan odam qaytaga motivatsiya olishi kerak. Ha, bo'pti deb qo'yish kerak, ichida "A, senga ko'rsataman" degan narsa bo'lishi kerak va o'z maqsadlariga bosqichma bosqich tartibli, operativ erishishi kerak odam. Ya'ni shu birinchi o'rinda nima qilish kerak, ikkinchi o'rinda nima qilish kerak, birdaniga eng yuqorisini mo'ljallab turib, unga to'xtab uni kutib qolish kerak emas. Odam yaxshi vaqtni kutish kerak emas, odam har bir vaqtni yaxshi qilish kerak. Meni shu yoshgacha, ya'ni shu 21 yoshimgacha bo'lgan experienceimda, ya'ni tajribamda shu narsani o'yladimki, odam hech qachon kutish kerak emas, odam yaratish kerak. Odamni taqdirida, dinimizda ham bor, odamni taqdiri bor, ya'ni uni oxiri qayerdaligi aniq, lekin ungacha bo'lgan yo'lni o'zi tanlashi mumkin. Juda munozarali mavzuda bu aslida. Ba'zilar aytadi, oxiri aniqku, nima qilaman harakat qilib? Yo'q, shu oxirini yaxshi qilishga harakat qilish kerak. Biz bilmaymizku oxiri qanaqa bo'lishini, maksimum yaxshisiga qarab harakat qilishimiz kerak, meni fikrim bo'yicha. Shuning uchun to'xtamaslik kerak. Odamlar gapiraveradi, o'zini prioritetlarini eng birinchiga qo'yib, ota onasini o'ylab, har kuni ukalarini, akalarini, opa singillarini o'ylab harakat qilish kerak odam. Shundagina qaysidir hayotni bosqichida qaysidir natijalarga erishadi odam. Men to'g'risi ko'p. Onamga yoki dadamga "Sizni yaxshi ko'raman" deyolmayman, uyalaman. Bu обычно katta farzandlarni fe'lida, xarakterida bo'ladi. Men hali ko'rmaganman hech kim onasiga, katta farzand "Ona, men sizni yaxshi ko'raman" yoki onaga aytish osonroq, baribir ayol kishi, ona bilan o'rtada devor bo'lmaydi. Lekin dadamga "Rahmat" yoki "Sizni yaxshi ko'raman, dada" deb hech ham aytolmaganman, chunki hayajonlanaman, juda uyalamanda dadamdan. Shu fursatdan foydalanib dadamga: "Sizni yaxshi ko'raman, dada, boringizga shukur. Men shu yerda o'qib, ishlamasdan o'qib, o'z ustimda ishlashimga, o'zimni hard skilllarimni, soft skillarimni shakllantirishimda menga baza yaratib berganingiz uchun, moliyaviy yordam berganingiz uchun, ya'ni moliyaviy meni ta'minotimni amalga oshirganingiz uchun, ruhan qo'llab quvvatlaganingiz uchun, yo'lda qancha qiyinchiliklarga yuz tutdik, aynan shu qiyinchiliklarda menga qayta bosim qilishni o'rniga men bilan birga bo'lganingiz uchun, meni tushunganingiz uchun, meni shu darajaga yetib kelishimda menga yaxshi tarbiya berganingiz uchun sizga rahmat, sizni yaxshi ko'raman." Onam boshqacha ayol, onamni juda qattiq yaxshi ko'raman. Onam, dadam Rossiyada, bizdan uzoqda bo'lgan paytda, otani tarbiyasi muhim bo'lgan joyda otani ham tarbiyasini ham qo'shib, qisman albatta o'zini ham ishlab, ham tarbiya berib, bizga o'z kuchidan ayamasdan bizga bergani uchun, o'zini bir bo'lagini bizga bergani uchun onamga rahmat. Onam juda chiroyli inson bo'lgan. Bizni tug'ib, bizni boqib, bizni tarbiya qilib, biz qancha asabini buzdik ukalarim bilan o'ynab, urushib, goh gohida bir birimizni boshimizni yorib qo'yib, qo'limizni sindirib qo'yib kerak bo'lsa. Shu paytlarda bizga yaxshi tarbiya bergani uchun, bizni to'g'ri yo'lga solishgani uchun onam bilan otamga alohida rahmat aytaman. Men sizlarni yaxshi ko'raman, sizlar bittasizlar, o'zinglar asranglar men uchun. Odam rivojlanayotib qayerga qarash kerak? O'zidan oldingami, o'zidan orqagami? Shu savolni ko'p o'zimga beraman. O'zimdan pastda bo'lganlarga, ya'ni intellektual jihatdan, moddiy jihatdan o'zimdan pastda bo'lganlarga qarashim kerakmi yoki dunyoni boshqa qismida bo'lgan yoki o'zimizda bo'lgan mendan ko'ra aqlliroq, mendan ko'ra zo'rroqlarga intilishim kerakmi? Bu savol juda ikkilanarli savol va ikki xil javob bo'lishi mumkin. Bunga meni javobim: har ikki tomonga ham qarash kerak. Ya'ni odam o'zidan pastdagilarga qarab shukur qilish kerak, lekin to'xtamaslik kerak. O'zidan yuqoridagilarga qarab harakatni yana ham tezlashtirish kerak. Misol uchun, ko'p xabarlar eshitishimiz mumkin: 2006-yil bola SATdan 1600 oldi yoki nechadir yoshli bola Google'ga ishga kirdi, Apple'ga ishga kirdi. A men nima qildim? Men eng katta qilgan ishim bakalavrni bitirdim, bo'ldi, boshqa hech narsa qilganim yo'q. Xudo xohlasa, magistrga kirdik, endi u yog'iga yirik yirik rejalar bor, ularni amalga oshirish kerak. Va nimaga aynan Britaniya degan savolga yana bir javob bor. Bu javob: u yerdagi meng tengqurlarda fikrlash qanaqa, u yerdagi men bilan teng bo'lgan odamlar, ular xoh aqliy bo'lsin, xoh yosh jihatdan, xoh boshqa levellarda teng bo'lsinki, ular qanday fikrlaydi, ularda lifestyle, ya'ni yashash tarzi qanaqa, ular o'zini kim deb biladi, ular qayerga qarab intilishyapti, dunyoni kelajagi, ya'ni ular uchun dunyoni kelajagi qayerda, ular nechinchi yilda kelajakka erishadi, ya'ni shu sun'iy intellekt, robotlar yoki boshqa shunga o'xshagan narsalar. Men shu narsani bilmoqchi bo'lyapman. Ya'ni 2004-yilda tug'ilgan Buyuk Britaniyadagi Jeyms bo'ladimi, u Jons bo'ladimi, kim bo'lsa ham, u qanday fikrda, u nima qilyapti, qayerlarda ishlagan, qanaqa odamlar bilan tanish, uni кругозор, ya'ni dunyoqarashi qanaqa, uni qanday savollar qiynaydi, shularni bilmoqchiman. Ular bilan ularni communitysiga, ularni jamiyatiga kirib bormoqchiman. Ularda haligi culture shock deydiyu, shu narsani o'zimni tanamda his qilmoqchiman, ularni environmentiga qo'shilib. Va bu juda ham ajoyib, bu yangi challenge, yangi qiyinchiliklar, yangi уровень. Shuning uchun bu ham va ajoyib, nima desam bo'ladi, hissiyotni odamda vujudga keltiradi. Va bu narsa yana shunga turtki beradiki, odamni karyerasidagi rivojlanishga ham albatta. O'zini effekti bo'ladi. Ya'ni insonni hayotidagi jamiki narsalar uni qaysidir qarorida, qanchadir qismda albatta o'zini ta'siriga ega. Shu bilan birgalikda chet elga chiqib o'qib kelish ham yoki shu boshqa sferadagi odamlarga qo'shilish ham bu ajoyib yangi narsalar va bu odamni kelajakdagi karyerasi, ya'ni kelajakdagi ish tajribasida juda katta muhim natija, muhim o'ringa ega bo'ladi. Va shu bosqichda, ya'ni karyerada men bakalavr davrimda ko'p tizimlarda ishlab ko'rdim. U davlat tizimi bo'lsin, ya'ni davlat tashkilotlari bo'lsin, u xususiy tashkilotlar bo'lsin, bir 4ga yaqin joyda ishladim va bildimki, davlat tizimida, aynan davlat tizimida odam o'z ustida tinimsiz ishlasa, mana 10 000 soat qoidasi bor, u любой tizimda ishlaydi, 10 000 soat qattiq o'z ustida ishlasa, shu sohani professional kadriga aylanadi. Va men shu 10 000 soat qaysidir qismini Buyuk Britaniyada, ya'ni chet mamlakatidagi ta'lim tizimida sayqallanmoqchi bo'lyapman. Bu ham ajoyib odamga o'zgacha his tuyg'uni baxsh etadi. Buyuk Britaniya boshqachada baribir. Odam, ya'ni shu uchinchi dunyo mamlakatlarida, ayniqsa iqtisodiyoti rivojlanayotgan yoki endi rivojlanayotgan yoki rivojlanmagan mamlakatlarda yoshlar ayniqsa chet mamlakatlarga, ya'ni birinchi dunyo mamlakatlariga chiqishga harakat qiladi. Nimaga? Chunki u yerda yashash darajasi kuchliroq, u yerda istalgan sohada sifat katta, ya'ni sifat kuchli. Buni o'zimizni jamiyatda ham ko'rishimiz mumkin, ya'ni Amerika orzusi degan narsalar vujudga kelgan, ya'ni ko'pchilik, nafaqat yoshlar, balki yoshi kattalar ham Amerikaga yoki Yevropa mamlakatlariga chiqishda harakatida va unga kuchli orzu qilishadi, Yevropaga chiqishda yoki boshqa mamlakatga chiqib ana shu yerda yashashni. Shu yerda bitta savol vujudga keladi: vatan nima? Vatan bu makonmi? Vatan bu his tuyg'umi? Vatan bu insonni atrofidagi odamlarmi? Meni fikrim, vatan bu oila, bu ota ona va o'zini tug'ishganlar, ya'ni aka uka opa singillar. Ularda tinch yashashi, ularda osoyishta bo'lishi, ularda obod bo'lishi aynan shu vatan tuyg'usi deb o'ylayman. Vatan tuyg'usi deganda aynan shu makonda qolish emas, balki shu makondan chiqib bo'lsa ham aynan vatanga katta hissa qo'shish, rivojlanishiga urg'u berish. Aynan shunda menda bir fikr paydo bo'ladi. Bu fikr shundan iboratki, vatan rivojlanishiga hissa qo'shish bu nafaqat iqtisodiy, balki ijtimoiy jihatdan ham bo'lishi mumkin, bu boshqa sohalarda ham bo'lishi mumkin. Men o'ylayman, eng katta hozirgi kunda yoshlarni vatanga qo'shadigan hissasi bu chetdagi o'zbek imijini yaratish, ya'ni chet mamlakatlardagi fuqarolar, boshqa odamlar o'zbek deganda kimni tushunadi? Oddiy churkanimi? Yo'q. Hozirgi kunda o'zbeklar boshqacha imijga ega bo'lib boryapti. Qattiq harakat qilish kerak bu borada. Yurish turish, boshqa обычный qoidalar o'zi to'g'ri bo'lsa, odam unga nisbatan qolganlarni fikri yaxshi bo'laveradi. Shuning uchun ham inson vatan ravnaqiga hissa qo'shish uchun aynan vatanda qolish yoki vatan hududidan chiqmasdan turib harakat qilish kerak degani emas. Vatan tuyg'usi bu vatanni istalgan joyda sevish, vatanni istalgan joyda, har qanday joyda unutmaslik bu vatan. Professional kadr bo'lishning o'zi ham bir vatanga qo'shgan katta hissa hisoblanadi. Ya'ni professional kadr bu o'zini sohasini ustasi va aynan shu o'zini sohasini ustasi bo'lish uchun men o'yladimki, Londonda, ya'ni Buyuk Britaniyada o'qish bu ekstra yangi bir nima desam bo'ladi, льгота deydi, ustamalarni qo'shadi. Shu joyda yana bir savol vujudga keladi: nimaga London, Amerika emas? Men o'zim shu institut tanlayotgan paytimda Amerikani tanlamaganimga birinchi asosiy sabab bu Amerikadagi hozirgi bo'layotgan ijtimoiy muhit, ya'ni u yerdagi siyosiy jarayonlar, ijtimoiy muhitlar. Ularda обязательно odam chetga ketayotganda inobatga olish kerak, o'rganish kerak. Aynan men magistrga topshirayotgan paytimda Amerikaga viza olish ehtimoli juda pasayib ketdi, ya'ni shu nechidir 60 foizni o'tib ketdi, adashmasam. Bu narsa albatta odam hisobga olish shart bo'lgan narsa bo'lganligi uchun men Amerika variantini chiqarib yubordim. Nimaga London? Juda qimmat shahar, yashash qiyin. Men ham videolarda ko'rganman bu narsani, yashash qiyin. Men rizq degan narsaga qattiq ishonaman, ya'ni rizq odam qayerda bo'lishida, qanday sharoitda bo'lishida va kim bo'lishidan qat'iy nazar o'sha rizq yetib keladi. Rizq ajaldan ko'ra tezroq quvadi. Shuning uchun birinchi o'rinda shu faktor, ikkinchi o'rinda men o'zimga ishonaman. Men harakatchanman. Men shu yergacha yetib kelishimda meni to'xtamaganligim qattiq mehnatim sababchisi. Bir ham kamtarman. Shu faktorlarni inobatga olganda men o'yladim, London men uchun, ya'ni men Londonda borib yashashim kerak. Men Londonda o'qishim kerak. Va yana bitta London tanlashimga bo'lgan faktorlardan bittasi, men oilada birinchi bo'lib Londonga ketayotgan odamman. Ya'ni shu Londonda ta'lim olish uchun. Aynan shu o'zim xohlagan, o'zim yoqtirgan yo'nalishda. Shu faktorlarni inobatga olgan holda men o'ylaymanki, yoshlar, ya'ni o'zim tengqur insonlar o'qish tanlayotganda shu faktorlarni inobatga olish kerak. Xudo xohlasa, o'qishni tugatganimdan keyin menda ikkita yo'l turadi. Meni o'zimni planlarim bo'yicha. Bu ikki yo'l, A variantim Londonda qolish, Londonda ishlash va Londonda o'z o'rnimga ega bo'lish. Ikkinchi variant qaytib kelish. Xuddi ikkinchi variant yutqizishga o'xshaydi. Bu ikki variantni nimaga men tayyorlab qo'ydim? Chunki birinchi o'rinda men bakalavrda professional darajada, ya'ni professiyaga, ya'ni kasbga ega bo'ldim va aynan shu kasbda davom etmoqchiman. Men Londonda qolib idish tovoq yuvuvchi yoki taksist yoki shunga o'xshagan boshqa доставщик, ya'ni yetkazib beruvchi bo'lmoqchi emasman. Men Londonda o'z sohamdagi professional kadr bo'lmoqchiman. Aynan shunga erishganimda Londonda qolaman. Va bu protsess uzoqqa cho'zilib ketmasligi kerak. Chunki agarda men ish qidirishim va qora ishda ishlashim ko'p protsessga cho'ziladigan bo'lsa, u yerda meni kasbiy qobiliyatimni sayqalligi yo'qoladi, ya'ni o'tmaslashib qoladi. Keraksiz kadr bo'lib qolaman. Diplom quruq qog'oz bo'lib qoladi. Aynan Londonda qattiq harakat qilaman. Men o'zimni ichimdan qolish maqsadim bor. Va shu Londonda o'z kasbimni topganimda, o'z o'rnimni topganimda, Xudo xohlasa, qolaman. Agarda albatta ikkinchi variant ham o'ylab qo'yish kerak, форс-мажор. Unday bo'lmaydigan bo'lsa va menda tanlov faqatgina qora, ya'ni blue collar job deydi. Aynan shunaqa kasblarda variant qoladigan bo'lsa, men zudlik bilan O'zbekistonga qaytaman. Chunki O'zbekistonda xalqaro darajadagi diplom bilan, bakalavr diplomi bilan albatta ish topaman va albatta O'zbekistonda iqtisodiyotini bo'lsin, xoh siyosiy jihatdan uni imijini bo'lsin, xoh ijtimoiy imijini bo'lsin, rivojlantirishda albatta kerakli kadr bo'laman degan umiddaman. Buning uchun обязательно yuqorida aytganimdaqa aynan O'zbekistonda bo'lish shart emas. O'zbekistonda turib yoki chetdan turib ham O'zbekiston rivojlanishiga hissa qo'shsa bo'ladi. Va men kelajakda shunaqa O'zbekiston uchun, oilam uchun, vatanim uchun albatta o'zini foydasi tegadigan shaxs bo'lishda harakatidaman va shunga erishaman, Xudo xohlasa. Vizadan javob kelganda u yerda yozilgan, boshida 20 soat haftasiga ishlash mumkin degan joyi bor, lekin o'ylayman, 20 soat yetmaydi. Ko'p Instagramda ko'rganman, meni eng katta qo'rqitgan narsa, bir rasmlar chiqadiku, Britaniyaga endi kelgan davrim и Britaniyada 4 yildan keyingi davrim, bakalavrda и magistrda ham bor unaqa narsalar. И nurab qolgan odam bo'lib qoladiyu vaqt tugagandan keyin. Chunki albatta u yerda bosim bor, boshqa muhit, boshqa jamiyat, pul topish kerak, yashash kerak. Lekin hozirgi holatdagi fikrim shundan iboratki, inson nima uchun ketayotganini unutmasligi kerak. Birinchi o'rinda bu albatta moliyaviy holat ham bunga bog'liq. Inson borgandan keyin albatta shu kirgan sohasini, shu o'qiyotgan sohasini mutaxassis bo'lishga qattiq harakat qilish kerak va ishni ham aynan shu yo'nalishni topishga urinib ko'rish kerak. London katta bozor, ya'ni shu mehnat bozori sifatida katta bozor va bu yerda xalqaro darajadagi boshqa yoqdan kelgan talabalar ham bor. Aynan men kirgan universitetda ham yozib qo'ygan. 135 ta mamlakatdan har xil xalqaro talabalar ham kelgan. Ya'ni bu 135 xil raqobatchi degani. Bular har biri o'zini unique, o'ziga xos tomonlari ham bor. Xudo xohlasa, meni o'zimni shaxsiy fikrim, borganda aynan o'zini sohasini professionali bo'lishga harakat qilish kerak. Ishlash kerak, pul topish kerak. Chunki Maslow piramidasi bor-ku, albatta odam birinchi o'rinda o'zini birlamchi nimalarini, ehtiyojlarini, ya'ni shu qorni to'q bo'lishi kerak, yotgani joyi bo'lishi kerak, ichgani suvi, shunga o'xshagan narsalarni обязательно qoplash kerak. Chunki odamni qachon iqtisodiyoti, ya'ni iqtisodi, puli, cho'ntagida puli bo'ladigan bo'lsa, u U odam keyin boshqa narsalarda o'ylashni boshlaydi, keyin mental o'zini rivojlantirishga urg'u berishni boshlaydi. Buning uchun albatta boshida og'ir bo'ladi, juda qiyin bo'ladi, lekin baribir inson nima uchun ketganini uydagilari, aynan ota onasi, farzandlari, agar farzandlari bo'ladigan bo'lsa, yoki aka uka opa singillari unga qaysi umid bilan boqishayotganini unutmaslik kerak. Bakalavr va magistri bor taksist yoki kuryer bo'lmasligi kerak. Bakalavri bormi, magistri bormi, u aynan shu sohada o'qiganmi, aynan shu sohani mutaxassisi bo'lishi kerak. Bo'lmasa taqriban qancha, 4, magistr bilan bir 5 yil umri, 15 000 kundan ko'proq vaqti havoga uchib ketgan bo'ladi. Aynan shu yuqorida aytgan 10 000 soat qoidasini o'zida tatbiq qilmagan bo'ladi. Bu albatta o'zida ana shu boshlanish protsessida, ya'ni boshlanishda, startda optionlar turgan bo'ladi: o'qish, ishlash yoki o'qib ishlash yoki o'qishdan chiqib turib ishlash. Shu bosqichda odam to'g'ri tanlov qilishi kerak. To'g'ri tanlovni bu yo'lda bosib o'tganlar bilan birga qilish kerak deb o'ylayman. Men o'ylayman, albatta o'qish uchun borgan odam o'qishi kerak, o'zini birlamchi iqtisodiyotini qoplagandan keyin albatta. Boqimanda bo'lmasligi kerak shunda ham. Meni ko'rayotganlarga, meni eshitayotganlarga meni maslahatim, xoh akalik, xoh ukalik, xoh do'st sifatidagi maslahatim: oilangdagilar erisha olmagan yutuqqa sen ham erisha olmaysan degani emas. Oilangdagilar, ya'ni shu qarindosh urug', tanish bilishlaring yorib chiqolmayotgan sferani sen ham yorib chiqolmaysan degani emas. Sen uddalaysan, qila olasan, qila olasiz deylik. Shu sferadan, shu qobiqdan chiqishga urinib ko'rish kerak. Meni doim qiynaydigan bir savol bor. Bu nima uchun men bu dunyoga kelganman, ya'ni bu yorug' dunyoni ko'rganman, nimaga men tug'ilganman? Qisqa qilib aytganda, meni nima o'zgacha jihatlarim bor? Albatta, meni fikrim bo'yicha hamma tug'ilganda, har bir inson tug'ilganda unda hamma qobiliyat bo'ladi. Uni o'zlashtirishi, uni ega chiqishi juda oson bo'ladi. Har bir insonni tug'ilishida bir xil start bo'ladi. Bu albatta o'rtacha iqtisodiyoti rivojlangan mamlakatlarga tegishli. Ular o'zida ushlab qola olishi, o'zi rivojlana olishi, bu uni faqatgina o'ziga bog'liq bo'lib qoladi. Protsessda, shu jarayonda inson tinmasdan mehnat qilganda uni hayotida bor g'am tashvishlarni ham unutadi. Ya'ni hammamiz bilamiz, insonni hayoti, bu ko'plab dinlarda ham bor, g'am tashvishdan, g'urbatdan iborat deyiladi. Ma'lum bir boshqa dinlarda ham ko'rishimiz mumkin, bu o'zimizni dinda ham aytilgan, ya'ni islom dinida ham aytilgan. Insonni hayoti bu sinovlardan iborat, qiyinchiliklardan iborat. E'tibor beradigan bo'lsak, haqiqatdan ham hayotimizni har bir bosqichida o'ziga yarasha muammo bo'ladi. Bu xoh bog'chada chupa chups ololmaganimiz bo'lsin, xoh maktabda 5 ololmaganimiz bo'lsin, xoh institutga kirolmaganimiz bo'lsin, aynan shu yerda to'xtamaslik kerak odam, yana harakat qilaverish kerak. Eng kamida inson bu dunyodan ketayotganda, ko'zini yumayotganda, hech bo'lmasa "Shuni qilib ko'rdimku, o'xshamagan bo'lsa, men urdim ko'rdimku" deydi. Yaratganni oldiga borganda yuzi yorug' bo'ladi, ya'ni ayta oladi bemalol: "Men urindim, harakat qilib ko'rdim, o'xshamagan bo'lsa ham". Muhimi harakat. Aytadiyu, finish muhim emas, protsess muhim. Shu protsessda zavqlanish kerak, shu protsessdan o'rganish kerak, shu protsessda bo'lgan narsalardan o'zida saboq olish kerak. Odamlarni siz haqingizdagi fikri ham qiziq emas. Ular sizni tentak deb o'ylashi mumkin, aqlsiz deb o'ylashi mumkin. Bunga ko'plab hikoyalar misol bo'lishi mumkin, ko'plab real hayotdagi voqealar misol bo'lishi mumkin. Meni ham shaxsan o'zimni ham o'qimaydigan ikkichi deb o'ylashardi to institutga kirgunimgacha. "U Britaniyaga ketolmasdi" deyishardi to vizam chiqmaguncha. Ya'ni shu protsessni amalga oshirayotgan paytingizdagi rohatni hissi boshqacha. Uni finishdan turib orqaga qaraganingizda uni zavqi yana boshqacha. Shuning uchun g'alabali finishdan turib, ya'ni yuqoridan turib, marradan chiqqandan keyin, oxiriga borib turib, g'alabani qo'lga kiritgandan keyin ortga qarab, ortda bosib o'tgan yo'lingizni qaraganingizda u yerda his qiladigan narsalaringiz bu boshqacha. Siz marraga yetib kelganingizda, eng qizig'i, yangi start boshlanadi, yangi missiyalar ochiladi. Men o'ylardim, bakalavrga kirsam bo'ldi, hayot tugaydi, men уже bu yog'i utopiya, akuna matata bo'ladi deb o'ylardim. Yo'q, bu hayotni boshlanishi ekan. Endi men o'ylayapman, magistrga kirsam, meni ilmiy darajam, ilmiy levelim уже komil bo'ladi. Yo'q, men aniq bilaman, bu yo'ldan o'tib ko'rdim-ku. Yana yangi уровень lar ochiladi. Shuning uchun to'xtab qolmanglar, bu oxiri deb o'ylamanglar. Tinimsiz harakat qilinglar. Harakat, harakat, harakat. Ajoyib bir do'stim bor. Shu do'stim doim tushkunlikka tushib qolganimda menga bir ajoyib jumlani eslatib turadi. Bu jumla buyuk kalomimiz Qur'oni Karimda ham bor. Tunni eng qorong'u qismi tongga eng yaqin qismida bo'ladi. Siz qattiq qiynalib ketdingizmi, siz qiyinchilikni cho'qqisidasizda, уже tushib olish уже oson bo'ladi u yerda. Shuning uchun bo'ldi, qiynalib ketdim, tashlamaslik kerak. Дальше harakat qilish kerak. To'xtamaslik kerak. Sizga ishonmaganlarni oldida siz shunga erishib, ulardagi ko'zidagi narsadan sal g'alizroq chiqadi-yu, lekin albatta bundan rohat olasiz. Bu boshqacha maza. Shu protsessni unutmanglar. Shuning uchun to'xtamanglar, harakat qilinglar.